Pozisyon da var ama. Pozisyon da var. Aynı al yurt şakarda. Tojikiston da mana. Nasib ertaga katta kurash bo'ladi. Muxlislar mana Rashidni muxlislar. Biz-ku Rashidni Tojikiston regarda ham muxlislari ko'p. Tursin zoda. Mən az. Bularam qızdırardı Xudo xolasa. Nas Xudo xolasa. Mehmandamız aka bilan Zoqqovon tovasi bo'ladi. Rekordni aytiryapti. 5-inchi mikroendingiz. Yarim soat turadi. Mana Ashdi, Ashad do'stlar, qo'llarda. Tojikiston xalqi sovg'alar. Qo'l qo'yaman. Yaxshi aylanyapmiz mana. Tojikistondagi. Mana shu mana selfi. Yillarda yurganimizni buni qilib qo'yan. Yaxshi shahar ekan, chiroyli shahar ekan. Shohruz qanday ekan shahar? Zo'rmi? Zo'rmi Tojikiston. Tojikiston. Mehmondo'st mana. Qishib yaxshi. Tojikiston aylantirib yuribdi. Yuribdi mana. Rashid mana ehson qilyapti. Tursun zoda. Mana Dushanbeni eng markaziy sentrdan o'tyapmiz. Mana juda chiroyli. Dushanbe. Eng zo'r markaz Dushanbeni markazi. Dushanbeni eng chiroyli joylari. Shunchalik chiroyli. Rasmga bir tushir. Prezident qarorgohi juda chiroyli lekin prezident qarorgohi. Rasmga bering. Bu tip. Tojikistonda biz Dushanbe poytaxti. Mana domni qara. Haykalni o'ng taraf. 72 yetar. To'xtaymi? Ko'chilar o'sha somon. Somoni o'sha. Ishonmaydi hech kim sizlarni.
dushanbaga borganlaring boringlar o'sha rasmga tushib kelinglar paydan paydan mana domni qara mana bu dom mana bu domni qara domni tepasini qara yo'q tepasi ve shohro mana bu dom tepasini qara tepasi yo'q to'xtaymi qaydaver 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 Tojikiston, Dushanbe poytaxtidamiz. Ahmad aka qarang. Polvonlar. Anaga aylanyapmiz. Qayerga olish ketyapmiz? Rudakiga olish ketyapmiz. Dushanbe poytaxtidan Rudakiga ketyapmiz olishga mana aka. Shuham poytaxtdan chiroyli joy ekan. Osiyodagi eng katta masjid. Dushanbedagi katta. Necha mingta o'rinli? 120 mingta odamga xizmat qiladi bir namozda. Mana shu masjid. O'rta Osiyodagi eng katta masjid Dushanbe. Mana bu madrasasi kerak. Mana rasmlari. Omad polvonlarga. Bir musofirlarga, bir mehmondozonlarga bir. Ha, mana Tojikistonda 2 kun kurashda bo'ldik. Mehmon qildi mana akamiz, rahmat. Eng zo'r, eng katta masjid O'rta Osiyoda. 120 mingta odamni o'z ichiga oladi bir sajdada. Masalan, bir namoz payti 120 mingta odam ketadi mana shu yerga. Juda chiroyli, ishlari ham juda chiroyli bo'lsa kerak. Ishlariga qarasizlarmi? Dushanbening eng milliy ovqati. Yana afsan besh tersun bekno. Javyo. Afsan qara mana shu xizmat edi. Mana shu ukamiz ham yaxshi xizmat qilyapti. Dushanbe. Natsionalniy blyudo. Xurtob. YouTube'da xuddi na bilmi man reels yo. O'zbekiston Bapesh. O'zbekiston Bapesh. Hammamiz vaqtimiz uchun omad bersin. Vaqtimiz tamomini ko'rib, ota-onani nasib bo'lsin. Ota-onani sog'ligini, salomatligini ko'rib, senga nasib bo'lsin. Omadim bersin, ishlaringni Yilga osh berib. Yilga osh bersin, ko'p qarilar bersin, to'y qilsin, to'y. Ularning nima? Ko'p qarilar bersin bular. Ha, shunda. Ya, nima? Katta ko'p qarilar bermagan nomard. Ha, mayli.